Adasi, O, 2026-yilda nima niyat qildim, bilasizmi? Xo'sh, siz. Hamma ayollar erini pulini ishlataversin, ishlataversin, ishlataversin-da, hech ham tugamasin. Biz maza qilib o'zimizga narsalar olib, xursand bo'lib, chet elma chet el yuraylik deb. Yuraverasizlar. Ha, yaxshi, yaxshi. Qoyil. Niyating iloyim ijobat bo'lsin. Iloyim shunaqa darajada turmush o'rtoqlariga pul bersinki, sizlar ishlatib charchab ketinglar, onasi. Ha, yo, charchamaymiz. Charchamaymiz lekin. Bo'ldi. Boshqa ishlatmayman. Ani multfilm bor-ku. Bo'ldi, bas, sen toshga aylanadi Yo, deydi. yo, yo. Unaqasi bo'lmaydi, unaqasi bo'lmaydi. Ayollarda yo'q ham unaqasi hech Yo'q. qachon. A? Mayli. Unda erkak zotiga ham Alloh shu darajada ko'p bersinki, iloyim ayoli rostdan ham san niyat qilganingdek rostdan ishlatsin, mazza qilib. Kel, mani topib kel. Mana, mana, mana cho'ntagimga kel.